Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan arab tili raqamlarini takrorlab o'tamiz. Arab tilida raqamlar yozayotganimizda matematika katagida bitta katagidan salgina yuqoriroq bo'ladi. Mana misol uchun birga yozilishiga e'tibor bersak, o'zimiz birga o'xshaydi, faqat salgina katagidan yuqoriroq turadi. Mana ikki raqami hamda 3. O'zimiz 3 ga o'xshaydi, faqat sal pastga cho'pi bor. Hamda 4 raqami. 4 raqami ikki xil holatda, bu holat yozilishi mumkin. Hamda bu holatda yozilishi mumkin. 5 raqami ham ikki xil holatda yoziladi. Bu holatda va bu holatda. 6 raqam e'tibor bersangiz, 2 raqamga o'xshab ketadi. Faqat 2 raqamida o'ng tarafga, 6 raqamida esa chap tarafga qaragan bo'ladi. Hamda 7, 8, 9 raqamlar. 9 raqam o'zimiz 9 bilan pashti bir xil. 0 raqami esa romga o'xshaydi. Ya'ni matematikadagi rom belgisiga o'xshab ichi bo'yaladi mana. Endi raqamlar 2 ta, 3 ta, 10 dan ko'p bo'lsa qanday o'qiymiz degan savol tug'ilsa, o'zbek tilidagidek bir xil o'qiymiz. Mana pastga yozganman, mana quyidagi belgi tepada 2 ga teng, bu 5 hamda bu 8 ga teng. 258. Yakun soni 649, mana o'zbek tilidagidek bir xil o'qiysiz. Chapdan o'ngga qarab. 10 dan chapga o'qimaymiz. Mana misol uchun 137 ni yozdim. 137 bundaqasiga o'qisak, bundaqasiga o'qisak 730 bo'lib qoladi. A biz esa xuddi o'zbek tilida qanday o'qisak, xuddi shunday o'qiymiz. Faqatgina arab tilida harflargina teskari o'qiladi. Raqamlar esa o'zimizning o'zbek tilidagidek bir xil o'qiladi.